24 ta agrar sektor. Sholichilikda yangi davri boshlandi. Ilg'or texnologiyalar tajriba maydonlarida sinovdan o'tkazildi. Sholichilik ilmiy tadqiqot institutida o'tkazilgan seminarda agrodronlar yordamida hosildorlikni oshirish va resurslardan samarali foydalanish imkoniyatlari amaliy jihatdan namoyon etildi. Agrodronlar endi kelajak texnologiyasi emas, aksincha u bugunning real imkoniyati. Ushbu texnologiya imkoniyatlaridan sholichilik ilmida ham ilk bor foydalanildi. Qishloq xo'jaligi yo'nalishida ish kuchi, yoqilg'i sarfi, suvga bo'lgan talab oshib bormoqda. Bu o'z navbatida dronlar bilan foydalanganda ancha tejamkorlik oshganini kuzatishimiz mumkin. Biz 2 yillik tajribamiz davomida buni kuzatdik. 40-50% gacha ham yoqilg'ini, ham suvlarni tejash imkoniyatiga ega bo'ldik. Sholi o'z navbatida boshqa ekinlarga nisbatan ancha murakkabligi bilan ajralib turadi. Bu paxta, bug'doyga nisbatan ancha qiyin bo'lganligi sababli ishchi kuchi unga dala maydoniga traktorni olib kirish imkoniyati bo'lmaganligi uchun drondan foydalanish juda afzal bo'lib hisoblanadi. O'g'itlarni sepishda ham, gerbisidlarni sepishda ham juda qulay hisoblanadi. Ob-havo sharoitlarini hisobga olganda, dron bilan ishlaganda bir kun, bir sutkada dron 200 gektargacha yer maydoniga ishlov berish imkoniyatiga ega. Bugun sholichilikda ham mana shunday zamonaviy texnikalar kirib kelgan. Xususan Koreyadan keltirilgan mana shu sholi ko'chatlarini ekish zamonaviy texnikasi bir kunda 8 gektar maydonga mana shunday tayyor sholi ko'chatlarini ekish quvvatiga ega. Agar biz an'anaviy usulda sholi ekadigan bo'lsak, bir kunda 20-30 kishi sholi ko'chatlarini ekadi va uning xarajatlari 10 million so'mni, o'rtacha 6 million so'mni tashkil qiladi. Ushbu texnikada ekish esa 1 gektar maydonga o'rtacha 700-800 ming so'mni tashkil qiladi. Men O'zbekiston Kopiya markazining yangi direktori Kim Jayxun bo'laman. Markazimiz ko'p yillar mobaynida yurtingizda ko'plab loyihalarda hamkorlik qildi. Sholichilikni rivojlantirishga bag'ishlangan bugungi seminar hamkorligimizning yangi bosqichi desam bo'ladi. Ushbu loyihamiz boshlanganiga ham 1 yil bo'ldi. Biz 2028-yilga qadar O'zbekiston bozorini sholi bilan ta'minlab, qo'shni davlatlarga ham eksport qilishni reja qilganmiz. O'tgan 2024-yil davomida markazimiz O'zbekistonning 5 ta viloyatiga urug' yetkazib berish bo'yicha loyihalarni amalga oshirgan bo'lsa, bu yildan boshlab bu ro'yxatga yana 2 ta viloyatingiz qo'shildi. Hamkorligimizdan ko'zlangan asosiy maqsadimiz har qanday iqlim sharoitiga chidamli, har jihatdan sifatli urug'larni fermer xo'jaliklariga yetkazib berish va ularni zarur texnikalar bilan ta'minlashdir. Sholichilik ilmida yangi zamonaviy agrotexnologiyalarni qo'llash boshlandi. Mana 2025-yilda dastlabki hozir birinchi ekin uchun asosiy maydonlarga sholini ko'chatlarini ekishni boshladik. Hozir ko'chat ekadigan mexanizmlar yordamida issiqxonalarda ko'kartirilgan tayyorlangan ko'chatlarni hozir dalaga olib chiqib ekishni boshladik. Bu ko'chatlarimiz iyul oyini birinchi yarmida pishib yetiladi hamda o'rniga ikkinchi marta yana tayyorlangan ko'chatlar ekishni rejalashtirganmiz. Bu yildan boshlab shu dron agrodronlarni hozir sholichilikda qo'llashni boshladik. Bunda inson qo'l mehnatini shu mexanizmlar yordamida almashtirgan holda iqtisodiy samaradorlikka erishamiz. Bunda o'sha dronlar yordamida urug' ekishni, gerbisidlar sepishni, o'g'it sepishni amalga oshiriladi. Agrar sohada ham mana shunday zamonaviy agrotexnologiyalarni qo'llash nafaqat soha ilmini rivojlantirish, balki mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga ham xizmat qiladi.